Sizlar bilan assalomu alaykum, Istanbuldan Laza Kanang. Qani, boshlaymiz bo'lmasa. To'xtanglar, man yerda nima kelibdi mana nomi? Nima bu? Fir'avnga it qo'shib berdi shekilli. Nima bu? Ana anohra boru, anohrani itini qo'yib berdi shekilli. Itmi bu, bo'rimi bu? Ha, bunga uchirish kerak. Bu anohrani iti-yu. Tamam. Aniq, itini Itini chiqaramiz, itini yoramiz. Ketdi, bir. Nechtada chiqarib beradi? Davron, ayting. Uchtada chiqaring. Uchtada. Заказ. Beshtada chiqar. Beshtada. Inshaalloh. Obunachilar? Menikida 10 tada chiqadi. 10 ta. Obunachilarga 10 tadan pastida. Man o'zim nomimdan ketdi. Ikkinchisi. Uchinchisi. Сразу, сразу. To'rtinchisi. Ana aytdim-ku, beshtada chiqadi. Ana, Bo'lgan. ana. Beshinchisi. Xafa qilma lekin hammani oldida. Yaxshi. Oltinchisi. Yettinchisi. Sakkizinchisi. Yana bitta berdi bundan. To'qqizinchisi obunachilar uchun. Jigarim. Maktabdagi 10-man aytganimda. Emirbek uchun mana. Что-то tushmayapti. Tushmadi. Nima bo'lyapti? Nimada xato qilyapti? Nimadadir xato bo'lyapti. Заказ imiz что-то yetib bormayapti PUBG'ga. Birinchi 10 lini otib, keyin narigilarni To'ppa to'g'ri. oting. 10 yuz lini. Oysha to'g'ri aytdi. Bitta 10 yuz. Necha marta 10 yuz, Oysha? Mana bo'lmasa. Yo'q, bu bo'ri, bu bo'ri, bu. Eski bo'ri. 10 yuz narigidan oching. Nechta? Bir 10 ta oching yana. Ketdi mana. Bir. Ha. Ha, tushdimi ekan deb o'ylab xursand. O'sha man bayramni boshlab olyapman deb aytdim, xursandchilik. Buni paylashamiz, bu zo'r narsa. Jigar. Tamam. Дальше nima qilay? Chiya bo'ri. Дальше. So'rang. Hozir ketdi, 10 ta dedi, 10 ta. Oshadi qo'li katta ekan ekan, bor uzoqqa aytadi. Mana bo'ri ko'p tushdi, bor. Сразу, сразу. Jigar, bo'laqa, bizda hali ishlarimiz ko'p. Orada animatsiya bilan ham otingda. Ha, animatsiyadan bo'lsinmi? Mana. Animatsiya deb turibdi-yu. Ko'rib, ham ne qilib, ham tang tung tang qilib. To'xtagan joyiga qarab turamiz. Buni qachon yuryapti deb. Shundan mana shundan bitta sakrab yuborsa, menga to'xtayapti o'zi ham. Sakraydi, arab sakraydi. Ko'ngilni rohat qilinglar. Sakratamiz. Mana bunaqa qilib qo'ysa sakrarmikan? Uni ko'targan bilan ham aytga emas. Qani? Bo'lmadi. Bir daqiqa, yana bitta пропустить qilmasdan. Davlatjonga yana u qanchaga isti, yana bitta isti aniq. Zo'r. Hamma open case qilyapti ekan-da. Ha, hamma o'zingiz qilib bu bir ay sotib o'tirib keldik. Kiyimini berib qo'ydi. U kiyim manda bor. Ha, sizda bor. Nima bo'ladi? Man ikki aylanib ketaman endi. Yaxshi, makkaga Что-то nimadadir xato bor. Bir gap aytaymi? Qaraylik. Mana qarang. Sotib ola qoling. Ha, aniq uchamiz keyin. Kim bizni quvlayapti keyin? Bitta mana bitta 10 talik bosaman. Olasang ber. Bermasang ham zo'rlaymiz omma ishonaver hozir. Oxirgi shansing PUBG o'ziga. Tamam, zo'rlaymiz endi, xafa bo'lish yo'q. Zo'rlab bo'lsa ham olamiz. Bu yoqqa kel. Paylash, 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 paylash. Paylash. Berdimi yo sotib oldi? Sotib oldik. Berdi hisob, to'g'ri siz. SMS kelib qoldi o'sha vaqtda. Ber, akkauntimizga tushdi hisobdan. 1000 tadan oshib ketgan ekan o'zi qo'limizda bor ekan, yaxshi. Na o'zi 800 tacha yig'ib turgan ekan mana shu yerda. Davom etamizmi usta? Kelgan ularni. Xo'p, bizni скидка kattalarimiz qayerda edi? Mana. Ha, terib olamiz hozir, qochib ketmaydi. Mana. Uxlashdan oldin bemalol. E, tukandi deyapti. Men buni olib bo'libman. Qachon olib bo'ldim man? Sifir ko'rsatyapti-yu. Ha? Qolgan sifir. Tukan. Olmasangiz ham tugab qoladi u boshqalar olsa. O'zi ha, Yo'q, e? Ani kiyimlar ham tugab qolgan, masalan, olmagansizlar ularni. Ey jallovatda. E, qaysi kiyimni olish kerakda? Qayerda qora kiyim deyilyapti-da. Qora kiyim deyishyapti. Bu Tugan tukandi. tugagan. Ishi bu nima bozorda sanoqlimidi? Ha, hammasi bo'lgan. Voy jog'ing yori, qarang. O'sha kuni bilmabmiz-da, mana undan ham 3 ta deyapti. Sanoqli. Ha, haqiqatan mana yozib qo'yibdi bu yerga. 24 mingtada tugaydi deyapti. Ana Oysha. Ha, bu yerdan сразу 3 tani olaylik. Qochib ketma bizdan. Voy yaramas. Shunda ani kiyimni qora mefitni odam 7500 odam olib bo'libdi. Mayli. Nasib. Nasib Biz emas bilmagan ekan. bo'lganmiz. Obunachilar bizga xabar qildi. Aka, shu qora kiyimni oling. Oldi dedi, bizga xabar qildi, lekin уже kech bo'lgan ekan. Bir xayri bor.